Assalomu alaykum, hurmatli Bek Crypto kanal a'zolari. Sizlar bilan bugun Maskning parixi haqida gaplashamiz. Demak, juda ko'pchilikda savol bo'lyapti. Ton transaksiya qilishimiz kerakmi o'yinga degan savol bo'lyapti. Biz shuni sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Demak, bizga airdrop bo'limi kerak bo'ladi. Bu yerda nima deyapti? Airdropda ishtirok etish uchun hamyonni ulashingiz kerak va ikkinchisi bitin yuborishingiz kerak deyapti. Bitin bu o'sha ton transaksiyani nazarda tutyapti. Shuni bizga yuborishingiz kerak deyapti. Airdrop bo'yicha deyapti, bu yerda ma'lumot beryapti. Ya'ni sentyabr oyining oxirida va oktyabr oyining boshida deyapti. Demak, bizda aniq bo'ldi bu 30 sentyabr kuni. Demak, o'yin rasman yakuniga yetadi. Shuningdek, o'yin davomida qaysilarga e'tibor beriladi deyapti, airdrop olishda deyapti. O'yin davomida ishlab topilgan barcha valyuta deyapti, ya'ni umumiy miqdor. Qancha o'yin boshlaganingizdan boshlab to oxirigacha nechta tanga yiqqan bo'lsangiz, hammasi hisobga kiradi deyapti. Sizning soatlik daromadingiz deyapti. Siz o'sha tangalarni yig'ib soatlik daromadga urasiz. Demak, bu ikkisi bir narsa bo'lyapti. O'yinga taklif qilgan do'stlaringiz soni deyapti. Ya'ni qancha o'yinga do'stingizga ko'proq taklif qilsangiz, shuncha yaxshiroq imkoniyatga ega bo'lasiz deyapti. Shuningdek, bu bo'limdan chiqamiz va ton transaksiyaga o'tamiz o'rtoqlar. Ton bitimni qiling. Ton bitimni qilish, mana agar airdrop olish imkoniyatiga ega bo'lish uchun transaksiya yuboring deyapti. Airdrop olmoqchi bo'lsangiz, transaksiya jo'nating bizga deb aytyapti. Va mana bu yerda yana bitta 0.1 ton bor. Bu transaksiyani ulangan hamyondan yuboring deb aytyapti. Ya'ni siz transaksiyani o'zingizni kashalogingizdan, ya'ni mana shu o'yinda qaysi hamyonda ulagan bo'lsangiz, shundan 0.1 ton yuboring deyapti. Bu menimcha xayriya fondi uchun jo'natiladi. Bu 0.1 ton ya'ni xayriya fondiga o'tkazib yuboriladi. Sizlar tashlagan bu 0.1 ton. Может, bundan ham доход bersa kerak qanchadir moneta. Yana bilmadim. Bunda endi kimlar qilish kerak? Agar sizda mana bu yerda mana mizolmanda 126 milliard turibdi, ya'ni umumiy soatiga 82 milliard turibdi. Sizlarda agar monetalaring oz bo'lsa yoki o'yinni yangi boshlagan bo'lsalaring, 5-chi, 6-chi level yoki 10-chi level bo'lsalaring, ton transaksiya qilishlaringa hojat bormi, yo'qmi? Misol menimcha yo'q bo'lsa kerak. Buning sababi quyonda ham ko'rdinglar. Даже 6 dollarlik, 7 dollarlik, 10 dollarlik o'zi berar ekan airdrop, lekin shunda ham odamlarni aldab 2,5 tondan 2,5 dollarlik yarim tondan odamlardan yig'ishtirib oldi. Juda noinsoflik qilishdi. Shuning uchun hozir birovga adminlar yoki o'sha bloger deydigan insonlar ton transaksiya qil deyishga ham tili bormayapti hech kim. Buni to'g'ri tushuninglar insonlar. Biz ham sizlarga shu o'yinlarda aytilyapti turgan ma'lumotlarni berib boryapmiz. Shu o'yinlar nima deb yozib chiqqan bo'lsa, biz sizlarga shuni o'zbekcha tushuntirib, dehqoncha qilib tushuntirib beryapmiz. Xolos, ayb bizda ham emas. Buni to'g'ri tushunasizlar o'rtoqlar. Shuning uchun agar kimda monetalari ko'payib ketib, tangani ko'paytirib, misol ko'p yig'ib tashlagan bo'lsa, albatta ton transaksiya qilib qo'yinglar, chunki bu sizlarning foydalaringizga ishlaydi. Agar ko'proq sizlar urinlaring katta bo'lsa, monetalaring ko'p bo'lsa, ton transaksiya qilmay qolsalaring, misol balkim sizlarni airdroplaringdan qisib qolishi mumkin o'sha narsani. Buni bilib bo'lmaydi. Hozir ko'ryapsizlar, razrabochilar xohlagan ishni qilishyapti. Demak, mana tushundinglar, kim monetasini oz yig'ib o'yinni yangi boshlagan bo'lsa, ton transaksiya qilishga hojat yo'q, chunki bir toningiz ham o'zi 6 dollarga yaqin pul bo'lyapti. Shuning uchun birovga bir narsa deyishga qiyin. Yana o'zingiz bilasiz, xohlasangiz ton transaksiya qilib o'yinni davom ettirishingiz ham mumkin o'rtoqlar. Demak, bu bo'yicha tushunarli bo'ldi va yana bitta holat, kim NFT qilganlar bor. Bu yerda voucher olganlar, ya'ni o'yin ichida kimgadir 2ta, kimgadir 5ta, kimgadir 10ta voucher bergan, ular airdrop olaladimi degan savol ham bor. Ular ham airdrop oladi, faqat misol menda o'zimda 2ta voucher bergan. Bu yerda yozib qo'yapti, bitta voucheringiz 69 mingta tokenga aylanadi deyapti va undan tashqari siz agar voucher olgan bo'lsangiz deyapti, yana airdrop olishingiz mumkin deyapti. Misol sizga 100 ming dona airdrop beriladigan bo'lsa, 100 ming dona moneta beriladigan bo'lsa, siz uni 69 mingtasini voucher qilib olgansiz, bir donasini oldin va endi sizga airdrop paytida faqat 31 ming dona moneta tegadi xolos. Chunki 69 mingtasini siz voucher qilib olgansiz. Sizga o'sha 100 ming ta airdropdan, demak 69 mingta voucheringiz va 31 mingta o'yin davomida oladigan tokeningiz bo'ladi. Bu ham demak hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Bu bo'yicha savollar bo'lmaydi deb o'ylayman. O'yinni yangi boshlaganlar bo'lsa, mana bu yerda yaxshilash bo'limida mana shunaqa qilib hamstringga o'xshab xuddiki to'plagan monetalaringizdan, tangalaringizdan kartalarni ochib-ochib kuchaytirib borasiz. Mana bo'limlar
O'yinni asosiy mazmuni shundan iborat o'rtoqlar. Hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalda kuzatib boringlar обязательно. Kimda o'yinlarga nisbatan qanaqadir savollar tug'ilsa, albatta kommentariyalarda yozib qoldiringlar, iloji boricha javob beramiz o'rtoqlar. Hammaga rahmat, e'tiborlaringiz uchun sog' bo'linglar, salomat bo'linglar o'rtoqlar.